Turibdi endi. Ya, iloyim, iloyim. Sovg'asi, salomi yelkangizga to'lib yotmoqchi. Shu ikkinchi seans, birinchi seans oxiriga kelib qoldi. Ikkinchi seansda o'rtadan chiqib nima qilsa, Bo'ldi. ustoz duo qilib qo'yasiz. Albatta. Eldan ham duo berasiz bu bolaga. Albatta. Odobi ham ko'z tegmasin, odobi ham zo'r. Albatta. San'ati alhamdulillah o'zini yo'lida bir anaqa Endi inshaalloh. siz menga uncha muncha odamni ro'bara qilmaysiz va maqtamaysiz ham, bilaman. Xudoga shukur. Ha, o'zingiz shuning uchun man sizga ishonaman, Otabekjon. Riyozjonni ham endi man hozir birinchi ko'rib turganim yo'q. Oldin ham ko'rganman. Shuning uchun bilaman, juda 100% bilmasam ham yaxshi bilaman, taniyman, san'atimdan ham xabardorman. Bo'ldi, xudo xohlasa, ikkinchi seansda Agar o'sha payt birorta chiqib, qo'shiq, xudo biror kuplet birga aytishsa siz bilan bu вообще bu Bo'ldi. boshini osmonga yetadi. Chunki hozir mana bunaqa zamonku. Ya. Darrov otishadi, ular qo'yadi, shu bilan o boshlar osmonda turaveradi. Agar ustoz biror kuplet ayttirib bersangiz ham Bo'ldi, bo'ladi. bo'ldi. Birorta qo'shiqni hozir kelishib olamiz. Aha.